Energetika vazirligi va Jahon banki yangi O'zbekiston binolari uchun toza energiya loyihasini taqdim qildi va davlat organlari, xususiy sektor va ommaviy axborot vositalari vakillariga loyihaning maqsadlari, vazifalari va faoliyati bilan tanishtirildi. Amalga oshirilayotgan ushbu loyiha jamoat binolarining energiya samaradorligini oshirishga va binolar sektorida toza energiyaga xususiy sarmoyani jalb qilish uchun muhitni rivojlantirishga yordam beradi. Mavzuni hamkasbimiz Dinara Nigmatullayeva davom ettiradi. O'zbekistonda yakuniy energiya iste'molining 50% binolar sektoriga to'g'ri keladi. Undan keyin sanoat va transport sohalari turadi. Jumladan jamoat binolari sohasida tuman shifoxonalarida energiya sarfining qariyb 70%, maktabgacha ta'lim muassasalarida 84%, qishloq vrachlik punktlarida 88%, maktablarda esa 97% isitish uchun sarflanadi. Bugungi konferensiyada esa mana shu foizlarni keskin kamaytirish maqsadida qator muhokamalar hamda loyihalar ko'rib chiqildi. 2022 yil iyun oyida Jahon banki ijrochi direktorlari kengashi O'zbekiston binolari uchun toza energiya loyihasini amalga oshirish uchun mamlakatga 143 million dollar miqdorida imtiyozli kredit ajratishni ma'qulladi. Loyiha doirasida butun mamlakat bo'yicha jamoat binolarining energiya samaradorligini oshirishga sarmoya kiritish rejalashtirilmoqda. Bu ularning o'zgaruvchan iqlimiga tayyorligini oshiradi, energiya sarfini kengaytirishga yordam beradi va atmosferaga chiqariladigan issiqxona gazlari chiqindilarini qisqartiradi. Used in Uzbekistan. Loyiha energetika vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari tarmoqlar aro energiyani tejash jamg'armasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Jamg'arma 2020 yilda iqtisodiyotning turli tarmoqlari, ijtimoiy soha va uy-joy qurilishiga investitsiyalarni jalb qilish va energiya samaradorligini oshirish loyihalarini moliyalashtirish maqsadida tashkil etilgan. Dinora Nigmatullayeva, Shahzod Karimov, Husniddin Ibragimov, Ovoz informatsion dasturi uchun.